Скидка miz uchun yengillik tovarlarimizni birin ketin kirib kelyapti. Mana, hamma harakatda, o'rtoqlar. Shunaqa zo'r sifatga ega bo'lgan коробка li, bilasizlar, коробка li oyoq kiyimlar har doim zo'r sifatga ega bo'ladi и аккуратный keladi. Mana, hamma hammasi kirib kelyapti уже sekin sekinlik bilan. Mana, do'konlarga kirgizib, joylashtirib chiqyapmiz tovarlarimizni. Shunaqa katta partiyada xohlaganinglarni, eng zo'r tarafini ayting sizlarga, xohlaganinglarni 99 ming so'mdan olasizlar. Mana shunaqa коробка, документ, подарочный paketli tovarlarimizni 99 ming so'mdan olib ketsanglar bo'ladi. Bu hali qolmasi, o'rtoqlar, chunki hali shunaqa katta do'kon to'ldirishimiz kerak. Do'konni 70% to'ldirilgan. А так do'konimizga hali yana ham kattaroq partiyada sumkalarimiz keladi, oyoq kiyim qatorlarimiz yana ham to'ldiriladi, kiyim kechaklarimizni ko'ryapsizlar, детский kiyimlar bilan to'ldiriladi. Bu yoqda ayollar uchun har xil faslga mos bo'lgan kiyim kechaklarimiz, hamma hammasi прям xohlaganinglarni tanlab olasizlar 99 ming so'mdan. 3 kun ichida ulgurishinglar kerak. 10 fevral kuni kelib, "Скидка dan foydalanmoqchi edim", desanglar, amal qilmaydi. O'shaning uchun birinchilardan bo'lib kelinglar va sizlar o'zinglarga yoqqan tovarlarimizni maza qilib 99 ming so'mdan olib ketinglar.